Jasur Zohid va Afzalbek Baxtiyorov yana bir bor bizga tanishtirib o'tishdi. Bir Toshkent, birisi esa Toshkent viloyatidan mana shu bokschilar. İslombek Tursunboyev tomonidan so'nggi ko'rsatmalar. Va dastlabki raund. Oh, qanday oldinga qarab kirishga harakat qilyapti. Baxtiyorov. Yaptı. Bu borası üstünlük bor. Jasur Zohidovda mana shu üstünlükni namoyish etish ko'rdim, ko'radi. Tushunarli. Oh, mana shulardan biri ortga qalqib ketishga majbur qila oldi hozir raqibini. Yana chap qo'lni ishga solyapti chapaqa. Yana chap qo'l, ammo mana bunday tezkorlik bilan Afzalbek Baxtiyorov qarshilik ko'rsatyapti unga. Albatta muxlislarga mana shunday jang yoqadi, ochiq. Zerkalli bo'lmagan bir bokschining ustunligida emas. Krosson qo'lda tashladi Baxtiyorov. Uzoqidov asosan chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbalarini ko'rayapmiz. Takrorlash lozim ekanligini uqtirishyapti. Afzalbek Baxtiyorov. Qorin qismiga zarba o'tkazib yubormoqda. Zohidov yo'lladi mana shu zarbani, ortidan ketyapti. Biroz palapartish, lekin juda tezkorlik bilan bajaryapti mana shu xatti harakatlarni. Yana ikkilik zarbasi cross bilan qo'shgan. Qisqa masofadan o'ng qo'l yon taraflama zarba amalga oshirishga harakat qilib ko'rdi, bo'lmadi. Yaqin masofaga kirib borish ko'rinyapti. Chap qo'l zarbasi. Aperkot o'tmadi. Chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba o'tmayapti. Yana chap qo'l, endi qorin qismiga zarba yo'llashga harakat qildi Zohidov. Baxtiyorov hujum amalga oshirgan holda hozir chiqib ketdi vaziyatdan. O'ng qo'lda qanday qarshilik ko'rsatdi Baxtiyorov. Kirib bordi yaqin masofaga. Afzalbek. Ancha tezkor ekanligini ko'rsatyapti. Yengil vazn toifasi 51 kilogrammgacha. Ikkala qo'l bilan oldinga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Zohidov esa chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbasi anchagina xavfli ekanligini ko'rsatyapti. Sol yaptı-ku. Şu zarbası. Oh! Baxtiyorov o'ng qo'l chap qo'l zarbalarini amalga oshirishga harakat qildi. Aylanib ham ketilyapti, ammo vaziyatdan Zohidov unumli foydalandi so'nggi hujumda, so'nggi shturmda. Ikkita o'ng qo'l yon taraflama zarba. Va o'zingiz ko'rdingiz. Bu yerda bilyapmizki kichik jarohat olgan ko'rinadi Afzalbek Baxtiyorov. Xavfsiz. Bizni qanday qiziqarli jangdan hozir mahrum etyapti. Endi mana bunday chalqanchi zarbalardan so'ng albatta jarohat olish hech gap emas. Agar bu 3-chi raund yakuniga yetganida unda vaziyat biroz o'zgacharoq tus olar edi. Bizga takror lavhalardan bo'shatib berilyapti.
Rasmiy e'lon kutamiz. Jarohat. Jarohat yelkasidan, qo'ldan emas, yelkasidan olingan jarohat. Bilasizmi, yelkadan olingan jarohat qo'lni ko'tarishga imkon bermaydi. Yuqoriga ko'tarilsa juda qattiq og'riq bo'ladi odatda va mana shu og'riqni bardosh. Yana poyezdki. Klubi vakili Jasur Zohidovning qo'li baland.